Prado 120 lik mi bu, yashulli? Motor remont etdik dedingiz, ang? Hozir. Bu narx mazza ekan. 17 deb tursiz, kelishib 15 lira beraman dedingiz buni. Telefon aytsada kelishamiz. Ustunda naqd pula. 2006-yil, 270 yurgan dedingiz. 274 ming yurgan. Prado. 17 mingdan kelishiladi, qora цвет. 17 ming. 4 dona balon qo'yish kerak. Motor toza remont bo'lgan, 207 lik motor. Neni mashina? 4 yil mashina. 4 yo'lniki egadan mashin. Kelishasida naqdi, durari, keyin Kelishamiz, og'a. Devinis boshqasini o'zingiz bilan kelishadi. Mashin ortdan qorag'a полный bo'yalgan, удар, шпаклёвка лишнего yo'q. Ya bormi? Страшный удар yo'q. Arka krelna bozrak. Arkasında. Ava. Arkasından ozgina durtgani uchun. Ham endi qorag'a солидный bo'lsin deb ozma-oz farlarni o'zgartirib, tuning etib, сплошной qorag'a bo'yalgan ekan. 17 ming dollar kelishamiz dedi. Xohlasangiz durar, naqdi, boshqasi gaplashaversa. Benzindami? Benzinda gaz yo'q. Metana bor. Metani bor. Nerede o metan? Metan arkasında. Teyindan. 65lik metan. Birdan ham 65lik. Yana bir sig'ada qo'ysa agar. Hozir bir dana qo'yib turibdi. Shu bilan necha yuradi? 100 km yuradimi? 100 kilometr yuradi, og'a. Zakon. Donni 100 dan ham ziyod yuradi. Ajoyib. Yana buni ildirversak, Tamam. shunda durari, devinisi telefonda gaplashadi. 4 yo'lli mashina 15 lira berasizlar naqd. Dim chekalashib Telefon telefon aytsalar yuringlar, Bo'ldi. Telefon nomer? 88 Aha. 348 348 88 08. 88 08 chiqaverasizlar. 4 yo'lli mashina. Drive Prado arzon narxda.